Nimaga? Yo'q, man kerak. Men bunga qarashim kerak. Og'aynilarim oldida sen o'ylab gapirgin. Keyin kirib ber. Muzey suv ichmagin. Nimalar tayyorlaganim esingda? Endi o'g'lim, mani eshit. San ham erkak kishi bo'lib qolding. Katta bo'lasan. Erkak kishi ko'chadagi gaplarni uyga tashimaydi. Bugungi ada bilan bo'ladigan ishlarni onaga aytish kerak emas ekanmi? Молодец, aqlli o'g'lim. Gay, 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 gay. Berkin, berkin. Yangi yillar bilan muborak bo'lsin. Стоп, стоп. Kim bu bola? Ha, bu anavi nima deydi? Ko'chada salfetka sotib yuribdi ekan, bechora. Assalom, qalaysan? Isming nima sani? Masaga chiroyli vassalam mani. Men qara, ey, bola. Jonim mani. Qara, hozir biz xolajoning bilan hozir shunda pastga tushamiz, xo'pmi? Voy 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 voy. Adasi yaxshisi. Adi bilan keling. Oying qo'shib yubordimi sani? Ha, запись ketyaptimi? Voy, kelib qo'ymaysizlar, qo'ymaysiz. O'g'li, o'g'li. Adi kollektiv bilan o'tiribdi. Oyingga shunaqa degan, xo'pmi? Ha, buxgalter, buxgalter. Ketmagin, xo'pmi? Kollektiv, kollektiv. Ha, direktor, direktor. Yur, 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 qarama. Qarama u yoqqa, u yoqqa qarama. Sara, qara, vaqtini olib keldi. Sifat shirinligini olib keldi. Mana yaxshi ko'rasanmi, yeganmisan? Yaxshi ko'raman. Voy, молодец. Qara, mana harflisi bor, harflarni terib yozib zerikmasdan o'tirasan. Ha, keyin, menimcha bolalarim ham yaxshi ko'radi. Kichkinalar ham, kattalar ham yeyveradi. Hey, sen uchun bilan oyingga ham olib olgin, xo'pmi? Maza qilib yeb o'tirasan. Bo'ptimi? Mana bolam ham kelgan, bunday qilib qo'ygan. Sifat yeb o'tiribsanmi? A, o'tiraver. Ana, onasi balodek qo'shib yuborganda. Endi Assalom, isming nima sani? Ketdimi? Ketdi, ha? Uyga tashlab qo'yaman sani. Qanaqa uyga tashlab qo'yasiz? Uniki ketmaymizmi? Ada уже перебор. Oyog'i. Voy, so'g'ili boshqacha-ku, a? Voy, mana buni qaranglar. Nimalar ko'rding? Oyi, bunaqa yer boshqa topolmaysiz. Siz o'rgatgansiz-da shuni bolaga. Shuni Nimani o'rgataman? Nima?